Ketdi, man bu yerga pul tarqatamiz endi kassada o'tirgan odamga. Voy, уже kassa qilib yana. Assalomu alaykum. Hormang, yaxshimisiz? Soating pul yutib olasiz, taniganingiz uchun rahmat. 33-pul sizga oling, qolgan tarafingizda sanashingiz mumkin. Tez edi. Do'stlar, qaranglar, hozir bizani homiylarimizga подписка bosgan bo'lsalar, ushbu 20 millionni, agar oxirgi videodan хотя бы 3 tasiga layk bosgan, oxirgi 10 ta videoda 3 tasiga layk bosgan bo'lsalar, 100 dollar beramiz, do'stlar. Boshqa shartlarimiz ham bor, ularni bajargan bo'lsa, ular uchun ham 500 ming so'mdan. Kimga живой obunachi kerak? Hozir bizani aksiyadagi narximiz 10 mingta живой obunachini atigi 250 ming so'm ko'paytirib beryapmiz. Nechi pul chiqdi 33 ta? Ha? U 20 ming pul yutadi. Qarang, agar siz Temur bratga подписка va Temur brat подписка bosgan homiylarga подписка bosgan bo'lsangiz, 20 million, Temur bratga подписка, oxirgi 10 ta videodan хотя бы uchtasiga layk bosgan bo'lsangiz, 100 dollar beramiz. Tekshirsak maylimi telefoningizni? Men mana shu pulni ushlab turing, Instagramingizga kirib berasiz, o'zimiz tekshiramiz. Hozir agar siz Temur bratga подписка bosgan bo'lsangiz, Temur bratga gap bo'lishi emas, подписка bosilgan. Qarang, agar siz homiylarimizga подписка bosgan bo'lsangiz, ushbu 20 million pul yutug'ini yutib olasiz. Voy, afsus, homiylarimiz anatigi 5 tami, 6 ta donasiga подписка. Agar 30 nafar homiyimizga подписка bosganingizda, 20 million yutgan bo'lardingiz. Ну mayli, agar oxirgi qo'yilgan 10 ta videodan хотя бы 3 tasiga layk bosgan bo'lsangiz, 100 dollar beramiz sizga. Qani, ketdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Voy, 30 mingta laykdan bittasi sizga. 9, 10, gap bo'lishi mumkin emas. Ushbu 100 dollarni, 100 dollar sizga. Endi qarang, bizda aksiya hozir. Istoriyamni afsus ko'rmagan ekansiz. Agar istoriyamni ko'rganingizda, u uchun 500 ming so'm. Telegram kanalimizga kiramiz. Telegram kanalimiz uchun ham 500 ming so'm beramiz. Mana, ссылка sini qo'yganmiz. Telegram kanalimizga подписка tashlagan bo'lsangiz, u uchun yana 500 ming so'm yutib olishingiz mumkin. Vau, gap bo'lishi mumkin emas. Bu Telegram kanalimizga ham подписка bosgan ekansiz. U uchun hozir mana bu pullarni orasida 500 ming sizga sanab beraman. Bu Telegram kanalimiz nima haqida, bilasizmi? Qaranglar. Biz живой obunachi ko'paytirib beramiz. Hozir bizning aksiyadagi narximiz mana, misol, 10 mingta to'lov, 10 mingtaga shu odam to'lov qilganlar, biz mana 10 mingta живой obunachi o'tkazib berganmiz. Nima desam bo'ladi? Natijalarni qo'yib boramiz. Misol, sizga ham obunachi kerak bo'ladigan bo'lsa, Temur brat sizlarga yordam beradi. Faqatgina живой obunachilar o'tkazadi. Joningiz sog' bo'lsa, to'xtang, man sizga 500 ming berib yuboraman. 500 ming so'm pul yutibmiz. O'yinimiz yoqdimi? Haqqoniymikan? Joningiz sog' bo'lsin. Bizlarni kuzatishda davom eting. Videolarimizga layk bosing. Homiylarimizga подписка qilib qo'ying, gilamsiz, xo'pmi? Joningiz sog' bo'lsin, charchamang. Do'stlar, qaranglar, voy, gap bo'lishi mumkin. Sizlar ham shu videoni ko'rasizlar, ko'rayotgan videolarga layk bosinglar, homiylarimizga подписка bosmaganlar подписка bosinglar, keyingi sizlar bo'lishi mumkin. Shartlarni bajaringlar, do'stlar.